Assalomu alaykum, qadrli dasturchilar. Xo'sh, bugungi mavzuyimizda sizlar bilan biz status strip, tool strip va tool strip container kontrollari bilan gaplashamiz ekan. Xo'p, o'sha strip degan atamamizni o'tgan mavzuda ham ko'rdik, menu strip, context menu strip va hokazo. Ya'ni strip degani bu ma'noda nima desam bo'ladi? Qanaqadir ketma-ketliklar degan ma'noni bildiradi. Tushunarli, qanaqadir ketma-ketliklar, shunaqa to'plam, shunga oid. Masalan, menyuda bu narsa komandalar, ya'ni menyudagi bo'limlarni to'plami degan ma'noda. Masalan, status stripda bu qanaqadir bitta oddiy konteyner bu. Shu konteyner o'zining ichiga buttonni ham, text boxni ham, progress barni ham o'z ichiga oladi. Ya'ni bitta komplekt bo'ladi. Bu narsa tool stripda ham shunaqa, ikkalasini almashtirib ishlatishimiz mumkin. Ya'ni endi tool strip container bo'lsa, shu ya'ni tool striplarni, tool strip kontrolini o'zining ichiga oladigan bitta katta container, ya'ni tool stripni o'zini joylarini almashtirishimiz mumkin. Status stripda bo'lsa yo'q bu narsa. Hop, tool stripda dastur ishga tushgan paytda ham uni location'ini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Shu tool strip container miqyosida shu areyani o'z ichida joyini almashtirishimiz mumkin ekan. Demak, biz ko'ramiz mana. Hop, C# ochamizni. Kelinglar mana common controls containers bo'limda biz o'zi tugatdik. Endi menu va toolbarslar bo'limidamiz, palitrasidamiz. Mana status strip mani tortaman. Tortsam qaranglar, mana bitta status strip tushdi. Ya'ni dasturni qanaqadir qurollari turadigan bitta bo'lim desak ham bo'ladi. Mana masalan, mana mashturgan bo'limni qaysir ma'noda biz status strip deb atashimiz mumkin bo'ladi. Yo'q, bu tool strip ekan. Sabab mana joylarni almashtirib bo'lyapti. Bu bo'lsa tool strip container bo'limida joylashganligi uchun joyini almashtirib bo'lyapti. Status strip deb bo'lsa bunaqa emas. Yoki buni faqat doklarini almashtirishimiz mumkin. Left, right va hokazo. Tushunarli. Xo'sh. Mana status stripni ichini ochsak, mana bu yerga komponentlar joylang deyapti. Mana bu yerdan joylaymiz. Ya'ni status label tanlaymiz. Labelga mana yozamiz. Loading masalani loading beramiz. Undan keyin nima beramiz? Undan keyin mana progress bar bor ekan. Progress bar bersak bo'ladi. Undan keyin mana drop down button bor ekan. Bu narsa ham o'ziga xos, ya'ni menyuga o'xshagan button. Tushunarli, mana menyuga o'xshagan button mana. Mana menyuga o'xshagan button, buni ichiga yozishimiz mumkin. Masalan, nima desam bo'ladi? Matematika. Matematika. Shuyerga fizika, kazobetga, elektronika desak bo'lar ekan. Mana endi yana split button bor ekan. Bu status stripni ichiga, o'zining ichiga to'rtta komponentani mana oladi. Split button bor ekan. Split buttonni ham xuddi shu narsa. Xuddi shu narsa, ya'ni xuddi menu buttonga o'xshagan. Yonidagi menu buttonga o'xshagan narsa. Bunda ham masalan yozsak bo'ladi. Musiqa. Chizmachilik. Mehnat. Xo'sh, mana buni ikonkasini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi bu yerda. Tushunarli. Mana image tanlab turib, ikonkasini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Mana ishga tushirib sizlarga ko'rsataman. Bu valuesini sal o'zgartirib qo'yamiz. Mana 10 qildim. Ishga tushirsam mana ko'ryapsizlar. Buni o'zi bitta bo'lim bo'lyapti mana. Mana bitta bo'lim bo'lyapti. Razmerini o'zgartirsak ham pastda joylashtiribdi. Ya'ni ko'rgan bo'lsanglar, flash toolslar bor, ya'ni fleshkalar format qiladigan programmalar bor. Uni tagida qanaqadir zagruzka ketadi. Zagruzkalar ketib turadi. Mana endi progress bar o'sha loading mana joylashtiribdi. Mana bu knopkamiz, bu mana ko'rgan bo'lsanglar menyu, xo'sh,
bu yani menu view yani menular ko'rinib turadigan oddiy button desak bo'lar ekan mana nomini nima deymiz mana drop down button drop down degani o'zi narsa ko'proq combo boxda kelardi bilgan bo'lsanglar drop down degan narsa ya'ni o'sha drop down degani ichidagi qismini drop mana bu mana drop deyiladi ochilgan narsani polni drop deymiz shu down ochilishi ya'ni xuddi menuda ham bor bu narsa oddiy menu stripda ham context menu stripda ham bor drop down degan narsasi mana bizda buttonda bor ekan qam knopkani bossak bajariladi bu knopkani bossak u joy ochilyapti mana matematika shunga o'xshagan narsalar elektronika ochilyapti endi mana unda mana ochsak bunda nima ekan bunda o'rtani bossak ochilmaydi bunda buni nimaga qiyoslashim mumkin buni men sizlarga mana ko'rsatib beraman MS Paint dasturida mana stavit mana bu narsalar qo'yilgan bo'lsa o'sha mana video turibdi shunda mana qismlar turibdi har xil menyular shuni tanlasak to'g'rimi masalan buni tanlasak doimiy holatga mana aktiv holatga bu yerni bosishimiz mumkin endi har safar buni bosganimizda xuddi shu ish bajarilaveradi ya'ni bu yerdan standart holatni biz tanlab qo'yganmiz xuddi shu narsani biz tool stripda ko'rishimiz mumkin status strip kontrolidagi ushbu komponentida ko'rishimiz mumkin bo'ladi tushunarliga bu drop down button emas bu oddiy split button desak bo'ladi tushunarli mana bu yerdan tanlab qo'yamizda standart holatga tushib qoladi ya'ni buni ichini tahrirlashimiz mumkin icon qo'yishimiz mumkin va hokazo mana avto size ya'ni mana buttonni ko'rinishi image and text mana ham image qo'yishimiz mumkin ham text qo'yishimiz mumkin ekan oddiy image qo'yishimiz mumkin yoki hech narsa qo'ymasligimiz mumkin ekan bu yerga mana bizniki image holatda birinchi keyin image mana image belgilasak bo'ladi image legend belgilasak bo'ladi image joylashishini text origin belgilasak bo'ladi text direction belgilasak bo'ladi hozir gorizontal turibdi agar text qo'ysak ya'ni keyin vertikalga olsak bo'ladi keyin mana text image relation degani bu mana image bilan tekstni ya'ni matn bilan rasmni orasidagi o'zaro joylashuv o'rni ya'ni birinchi text chiqarib keyin rasm chiqarish yoki birinchi rasm chiqarib keyin text chiqarish degan ma'no beradi bu yerda keyin mana drop down items deganimiz bu ichidagi mana oddiy collection bu to'plamlar ichidagilar mana mehnat chizmachilik degan to'plamlar uni mana xuddi menu strip context menu striplarga o'xshaydi shularga o'xshab o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi maydonlari bir xil deyarli farqi yo'q demak bu context bu bo'lsa nima ekan bu status strip ekan endi mana tool strip ko'ramiz tool strip bu yuqoriga joylashdi mana ko'rgan bo'lsanglar
tepadagi tuz strip bilan bir xil ekan mana. Mana yoniga borsak bu paydo bo'lyapti. Ya'ni buni joyini almashtirsak bo'lar ekan. Tuz stripda ham xuddi shunaqa, faqat buni ro'yxati sal boshqacharoq. Bunda ham label qo'yishimiz mumkin mana. Loading beramizda yana nima? Progress bar. Progress bar bersak bo'ladi. Text box bor, combo box bor. Mana combo box bor. Separator bor, ya'ni separator xuddi shu qismni ikkiga ajratadi mana. Bularda ajratilgan mana. Bitta, ikkita bo'limiga qarab, vazifalarga qarab qismlarga ajratyapmiz. Hop, endi mana split button, ya'ni past ishlatgan button, drop down button va hokazo olaman. Tushunarli? Ya'ni buni ishga tushirib ko'rsam, mana ko'rgan bo'lsanglar turibdi. Endi mana buni qismini ozgina qissak bo'ladi. İki tarafdan, ya'ni merging berib o'zgartirsak bo'ladi. Mana merging'ini ozgina o'zgartirsak bo'ladi. Tepaga oldim, ya'ni tool, ya'ni qurollar turadigan bo'limga olib qo'ydim mana buni. Tushunarli? Xo'p, endi mana bu yerda shu asosiy forma dashboard desak ham bo'ladi. Amalga oshiriladigan joy bu yerda. Mana buni har xil razmerga solsam bo'lar ekan. Mana. Tushunarli? Mana. Ishga tushirib ko'raman. Qaranglar, mana joyi o'zgaryapti endi. Mana joyi o'zgaryapti. Tushunarli? Yani bu konteynerde içide. Xuddi şu mana narsa bo'lyapti. Şu konteynerimiz içide bo'lyapti hamma narsa. Tushunarli. Agar ikkita qiladigan bo'lsak, shundan o'rnini almashtirishimiz mumkin. Xuddi tepadagi Visual Studio'dagiga o'xshatib. Tushunarli. Bu yerda asosiy ishimiz bajariladi. Xuddi Visual Studio'dagi bo'layotgan narsa mana. Bu yerda mana ikki qismga ajratilgan va dashboardimiz bu yer. Dashboardlar ham qismlarga ajratilgan. Mana har xil boxlarga yangi kichik-kichik formalarga ajratib ketilgan. Bu yerda mana tab kontrol joylashgan. Tab kontrolda ham ikkita split button bilan split kontrol bilan ajratib turib, mana pastga ham oddiy komponentlar tushadigan qilib qo'ygan. Keyin oxirida bu yerda mana dashboard qilib turib, bu qismda designer, bu qismda kod qismi qilib ikki qismga ajratgan. Mana bu split button. Mana bitta shuni oladigan bo'lsak, mana mash start buttonni oladigan bo'lsak, ham icon turibdi, ham start degan yozuv turibdi. Tushunarli? Ha, endi biz ham bunda qo'yishimiz mumkin edi. Mana buttonimiz bor edi. Buttonda biz faqat imageni tanlab qo'yganmiz bu yerda. Image bilan tekstni qo'ysak, xuddi shu narsani qo'yishimiz mumkin ekan. Ya'ni bitta image qo'ysak bo'ladi, yonidan keyin tekst ham qo'ysak bo'lar ekan mana. Tushunarli? Hozir mana display style'da stilida image turibdi. Yoniga tekst ham qo'ysam, xuddi shu narsa mana. Ham image,
ham tekst. Tushunarli. Ya'ni har bir mukammal dasturimiz ham shunaqa kichik-kichik kontrollardan, kichik-kichik komponentlardan yaratilgan ekan. Endi mana bularni mana ranglarini o'xshatsak bo'ladi bir-biriga. Qora etirib, masalan, forkalardan oq qilib, shunaqa qilsak, shu uz va suvda formasini ham yasasa bo'lar ekan. Mana NCPU deb turibdi, bu yerda combo box turibdi. Ya'ni xuddi shu mana toolbarda bu ham. Toolbar ichida combo box joylashib turibdi ana. Debug va hokazolar. Tushunarlimi? Mana bunda mana drop down listi, drop down button deb olsak bo'ladi buni. Tushunarlimi? Mana. Xo'sh. Demak, ushbu mavzuyimiz ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, xursandman, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr deymiz.